Hop, bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bugün navbatdagi uchrashuvimiz Andijon shahrida Muruvvat 2020 Andijon xayriya guruhi bilan muqobil bo'lib turibmiz. Bu guruh asosan yetimlar yetim qolgan xonadonlarni aniqlashtirib, ularni holidan xabar oladigan guruh. 7 kishi mi deylar boshlanishi? 7 kishidan. 7ta o'rtoq, 7ta birodar bir-biri bilan shu maslahatni qilishib ish boshlashgan va hozir 700 minglagan odamlarga ta'siri bo'layotgan jamoat, chunki aynan Mehr 2020 Toshkent, keyin Navoiy, keyin Qarshi, keyin Samarqand, keyin mana hozir Oltariqdan ham qilishyapti. Mehr 2020 guruhimizni asosiy motivatori sizlar bo'lasizlar. Men sizlarni oldinglarga kelganimga qancha bo'ldi? 1 yil bo'ldi? Yo'q, 1 yil bo'lmadi. 1 yil bo'lmadi. Yozdik. 6 oy, 7 oy bo'lib qoldi. O'sha kelgan paytimda men ichimga bir o't tushgan edi. Shu bilan borib Toshkentda tashkil qilib olgan edik. Hozir bizning guruhimiz ham yaxshi jadal suratda ketyapti, lekin sizlarga yeta olmaymiz shekilli. O'sha kelgan paytimda 200-300 ta xonadonga qarab turardinglar sizlar. Hozir bu xona, bu guruh, xayriya guruhi 800 ta xonadonni o'z qaramog'iga olgan. 800 ta xonadondan 1800 tami? 1800 ta yetim bor, ya'ni otasini yo'qotgan yoki ota-onasini yo'qotgan yetim bolalarni boshini silashyapti. Alloh subhanahu va taolo bularni qilayotgan harakatlarga barakot bersin. Qilayotgan ishlaringizga Alloh taolo o'zi ko'mak yordamchi bo'lsin. Oralaringizdagi ittifoqlikni, birdamlikni, ixlos samimiyatni Alloh taolo o'zi davomiy qilsin. Yana 25 ta xonadonmi quryotganinglar? 27 ta uy, dom, 6 etajlik dom quryapsizlar. Bunga ham katta harakat, urinish va 800 ta xonadondan xabar olish bu oddiy gap emas, bu og'izda chiqib ketaveradi. Sizlar tepasida yuribsizlar. Biz o'zimiz hozir 300 ta bo'ldi bizning xonadonlarimiz. 300 ta atrofida. Bizni ham ancha oborib olib kelyapti xizmatlar. Biz endi juda ichida qattiq xizmat qilayotganimiz yo'q. Shunaqa samimiy, xolis hayotini yaxshilikka atagan yaxshi birodarlar, yoshlar bor. Ular harakat qilyapti. Yaxshilikka eng birinchi insonni niyati yetkazadi. Innamal a'malu bin niyat deganlar payg'ambar alayhissalom. Niyatlarga ko'ra amallar belgilanadi. Niyati bor odamga amal ro'baro kelgan paytida qiladi. O'shaning uchun niyat ahamiyatli, ya'ni muhim niyat. Niyat bilan boshlanganda qilinadigan ish, birinchi boshlaganingizda shuncha bo'ladi, mana shunaqa ish bor desa odamni yuragi orqaga tortib ketardi. Qani qilaman derdingiz. Hozir bo'lyapti-da. Bo'ladi ya'ni. O'sha xayriya qiladigani ham chiqadi, xizmat qilaman degani ham chiqadi, yoningizda turib beraman degani ham chiqadi, duo qiladiganlar bor. Ularning barchalari Alloh taolo o'sha yaxshilikni ularga ilingan, Alloh taolo suygan jamoasidan qilgan bandalarga nasib qiladi. O'sha jamoadan bo'lish bizni ehtiyojimiz. Aslida o'sha yetimlar bizni yugur-yugurimizga aslida muhtoj emas. Biz aslida yetimlarga xizmat qilishdagi ajrga muhtojmiz. Bizni qilayotgan harakatimizga Alloh taolo ajr beradi, bu o'zimizga bu. Agar Alloh ko'rsatmasin, bosh tortib yo'q, bahona qilgan odam bo'lsa, Alloh taolo ularni ketqizib o'rdiga u xizmatni qiladiganlarni chiqaraveradi. Muruvvat 2020 Andijon guruhi bu Facebookda ham bor, Instagramda ham borsizlar, Instagramda ham bor. Telegram'da ham kanalları var. Telegram'da benim çok kopyayıp gittiler. 100 bin atrafı da iştirakçılar var. Hoş değiller. Hayriye kımakçı bugün. Kolu da imkaniyatı var. Şu işlerge hayriye kervanıge koşulaman degen adamlar muruvvat kımakçı olsa bana muruvvat guruhu tayyar. Hazır nasip kısa buradan çıkıp bu şey kuruluşu yan bir korup getemiz. Tepesi de İlhamlanamız özümüzden, dua alamız, dua kılamız inşallah. Mavzuga alakadar, sizlerde sorular yok mu?
asosiy tarqatganda savollar bo'layapti, tushunibdi. Savol ba'zida xonadonlar yetimdan boshqalar ham bo'ladi, amakisini ayollari bo'ladi, endi erkaklar o'tib ketgan. Bu oilaga taalluqli bo'lmagan. Biz ham shunday yeb qo'ysak, yetimni haqini yeb qo'ygan bo'lmaymizmi dedik. Ko'p savollar bo'ldi shuni. Endi yetim yetimni qarab turgan odamlar bo'lsa, ularga joiz bo'ladi. Yetimni boqib turgan odamlar, ularga qarab turgan odamlarga Alloh taolo ma'ruf yo'l bilan yeyishlikka Qur'onda ruxsat bergan. Ma'ruf yo'l nima? Haddan oshib ketmaydi-da. O'sha zarurat bo'lib qolganda olishligi, yeyishligi, istimol qilishligi mumkin. Yana shuningga ilovatan hozir bir guruh, xayriya guruhi yugur-yugur qiladi, benzin quyadi, kimdir uyida muhtojligi borda, lekin xizmat qilmoqchi. İş yo'q. O'sha odamni ishga tayinlab, umumiy summadan unga oylik ajratsa ham bo'ladi. Chunki shu xizmatda ichidagi odamda o'shani xizmatiga oylik ajratmasangiz, ish bitmay qoladi. Saviyali, sifatli ish bo'lmay qoladi. Shuning uchun unga ham oylik bersa bo'ladi. Va albatta yetimga boqib turgan, qarab turgan odamlarga ma'ruf yo'l bilan o'z haddlarini bilib iste'mol qilsa joiz. Yetim molni yegan bo'lmaydi. Bitta qozon ovqat qilgandan keyin iloji yo'q. Qozonimiz bitta deb so'z ko'p o'ylanib yotdi. Yana bir savol. Yo'q, siz o'ramiz. Yo'q, Doğru bir yerde aksariyat hammamiz inshaalloh shu muruvvat guruhda a'zolari, mana birodarlarimiz hammamiz bu yerda ko'pchilik misol xizmat qiladigan birodarlarimiz ham bor. Himmat qiladiganlar ham bor. Shuning uchun bizga o'zi har doim kelganingizda prime efirlaringizda ham ko'p eshitamiz. Kelganingizda ham gapirasiz. Ozgina yana ham bir g'ayratimizni oshiradigan ozgina himmat qilishimizga, mehnat qilishimizga g'ayratimizni balandroq qilish uchun bir masala qilib bersangiz. İnşallah bu haqida ya'ni o'sha odamlarga yaxshilikka undaydigan, turtki bo'ladigan sabablar ko'p. Ya'ni bir ma'noda shunaqa ishga Alloh taolo muvaffaq qilganligini o'zi katta ne'mat bu. Buni qadriga yetish kerak. Mana hozir shu gapimni eslab qoling, yana 5 yil, 3 yil, 4 yil o'tib kimdir bu masalan zarur ish bilan yoki safarga ketib qolib, bunaqa xayriya guruhidan chiqib ketsa, shu kundagi hayotini jannatiy hayot deb eslaydi. Odamni lazzat olishi, yetimni oldiga borganda, boshini silaganda, ko'ziga tikilganda, u xursand bo'lganini ko'rgandagi ne'mat boshqa hech bitta joyda yo'q. Uni pul bilan topib bo'lmaydi. Millioner, milliarder odamlar bor, o'sha lazzatdan bebahra. Birovga bir so'm berib mazza qila olmaydi. Unaqa imkoniyati ham yo'q. Sizi bazı kimi, mesela kimidir cho'ntagida puli ham bo'lmasligi mumkin, imkoniyati ham bo'lmasligi mumkin, sharoiti ham bo'lmasligi mumkin, lekin yetimni ko'nglini oladigan imkoniyatni beryapti Alloh taolo. Xizmat qilib bo'lsa hamda buni mahkam ushlash kerak. Alloh taolo meni hozir shu ishga mukallaf qildimi, demak shu ishda menga Allohning xayriyati bor, savobi bor deyish kerak. Nabiy sallallohu alayhi vasallam men bilan ana va kafilul yetim hatayni fil janna deganlar qo'llarini ozgina ochib qo'yganlar. Men bilan jannatdagi ya'ni yetimni kafolatga olgan odam jannatda shundoq bo'lamiz deganlar. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning muhabbatlari yetadi bizga. Qur'oni Karim va ammal yetima fala taqhar degan. Yetimga qahr qilmagin, ya'ni qaysi ma'no jerkimagin degan. Endi bu jerkimaslikni aytayotgan Alloh unga mehnat qilayotgan, xizmat qilayotgan odamlarga qanaqa mukofot berarkini? Juda katta mukofot beradi. Bu ish Allohni do'stlariga nasib qiladi. Bu meni gapim emas. Bil ittifoq barcha ulamolar aytadi. Yaxshilikka muvaffaq bo'lish hammaga nasib bo'lmaydi. Abu Hanifa aytadilarki, bir odamni qayerdan pul topayotganligini bilmoqchi bo'lsang, qayoqqa sarflayotganiga qara deganlar. Pulingizni sarflayotgan tomondan qayoqqa ketib qolayotganidan bilasiz, pulingiz toza joydan kelyaptimi, karoha joydan kelyaptimi, shunga qarab bilasiz. Halol pulingiz bo'lsa, ya'ni shubhasiz bir
taze taraftan tapiyatken borsayız, işiyiz çünkü uçuşakan narsalarına sahip olaydı. Yani salaftan maşgul gibi var, köp tekrar yapıyoruz bunu. Allah'ın nazdında kanday makamda ikenliğini bilmekçi bulsayın, hazır nemeye maşgul kup koydu seni, çünkü kare de gelirler. Hazır neme bile maşgul bu yürüpsiz. Kareysiz, Allah razılığı yolda yürüpsiz mi? Demek Allah'ın nazdında makamınız var. Bu makamını koldan boy vermezlik gerek. Bu cüdü kette makam. Cüdü kette makam. Peygamber aleyhissalatu vesselam bir günü Bomdat namazıdan keyin. Sonra geldiler. Ya Bomdat ya peşin. Analizimde yok. Lekin umumi manada sonra geldiler. Bugün kim keçhurun tahaccüd okudu de geldiler. Şimdi Abu Bakır Sıddık radıyallahu anh'ın ben de geldiler. Bugün kim Bomdat'ta cemaatle okudu? Ben de geldiler. Bugün bir kim bir yetimli halden haber aldı? Ben de geldiler. Bugün kim bir miskinli beyvanı halden haber aldı? Ben de geldiler. Şuna kakılıp bir keselini halden kim haber aldı? Ben. Hamesinden çıkkallar bu bakırsında. Şimdi Peygamber aleyhisselam etkiler ki, mene şu işlerini bir günde cemlegen adam, cennetini haklegen işe giden kiredi. De geldiler. Bu hamlege nasip miydi? Bu bir amel ki, onu sizge Allah Ta'ala nasip kıp durup dedi. Bunu mahkem uçlaş gerek. Ve hatta uşa etkendik bazı musafırda yürgeller köp çıkadı bizge. Bizden yakşılık kılaylık, hayriye kılaylık, pulumuz yok. İmkanetimiz yok. Ne kılaylık? Deydi. Dua kılınadı. En ahirdeki adam dua kıladı. Kulu bilen yardım kılalmayıptı. Pulu bilen yardım kılalmayıptı. Lekin şularda safide ikerliğini ilan kıladı. Allah bilen özünü ortasında ilan kıladı. Hiç yok. Ben şular bilen ben Rabbim, menge imkan versen şularını Katar'da bulardım deydi. Allah Ta'ala ve akridu Allah'a kardan hasene ayetini nazil kıyandı. Allah'ınge karz birinler, hasene karz. Degende sahabeler akıp giyen Peygamber aleyhisselam aldılar ki. Şu Allah bizden karz soru yaptı mı ya de. Hemen top kendini ortaya taşıyken. Bir sahabenin hiç narsası yok iken. Hiç narsı. Şunda keç kurun turup, ey Allah, hemmeni nimestir bar. Allah yoluge senge karz beriyat. Beni hiç narsam yok. Nime berişi bilmiyim ben. Lekin özün güvaksan, özümden başka narsam yok. Özümü senge karzge berdim. Özümü senge hadiye kıldım. Dip dua kıladı. İttala Bomdat'a çıksa, Peygamber aleyhisselam Bomdat okuyen deyin ki, bugün keşkırın bir kişi Allah yoluge karz berdi. Ornudan tursun degenler. Ama birbirine tikilgen, hiç kim vermegen. Ahire etkenler falancı tur. Seni karzin Allah'ın nazdı kabul buldu degenler. Şeriyette himmet muhum. Kalbimizdeki himmet muhum. Şu işke men kılemen, ne mi bulsaya? Degen himmetiniz var mı? Allah o şey himmetke yaraşa acir beredi. Pulni miktarige, mihnetini miktarige mez. Allah Ta'ala himmetinin miktarige kareydi. Yani yüzde 10.000 pulingiz var, 5.000'ini hayriyege bir alsanız, siz bor mablağınızın yarmını bergen bulasız. Himmetiniz mablağınızın yarmıge yetti. Bir adamın çöntekide de 1 milyon dolar pulu var, 500.000'ini bergen bilen bir kılsız. 10.000 sominizi 5.000'ini berseyiz. Himmetke kareydi. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın mescidlerini süpürsüdürkü yürürken kampır bulardı. Köp hikayesine etken biz bunu. Buhari'de kegen rivayeti bu. Uşa kampır halak bugün. Vafat topken sahabeler Resulullah'a etmesinden kumuşken. Şunu kabrını tepesinde cenaze oku geldilerdi özleri. Demek ki buna kamakam topken dese özüge yükletilgen vazifege himmet bilen hareket diken. Uşa himmetke bağlı. Hadır kiçkine iş başlangen, hadır katteyip gitti. Hele bu, bütün dünyaya tasir kıladigen himmetini öz içige alır. Uşalarının her bittesige inşallah sizler, yani sevabıdan kemeymegen halde nasip eder bu olasılar. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ını maktagen cemaasından buluşge, urunuş gerek. Bir adam kalbim kattık, yığılalmıyım ben, gözümge yaş gelmeydi degen de yetimi başını sıla degenler. Başını tamamlantır, miskinli halden haber aldı degenler. Çünkü ular, bana yetimler bulan her daim işle yaptılar, gözüge tikilinlerdi. O yetimli gözüde umumen başka narsa var. İnsan her kandey adamın kalbini irtedi.
taş bolsa gözdən yaş çıxaradı. Bu qalbi yumşaq buluş Allahni muhabbatiga sazavor bo'ladi. Qalbi qattiqlik, qattiq qalbli odamlar bo'ladi. Bu Allohning azobi, jazosi bu. Alloh taolo qalbi qattiqligidan panoh bersin. Shunda xayriya ishlari bor, mana shu sizlarning ishingizlarni ham o'zi yordam bermaydi, kelib 1 so'm, yarim so'm pul bermagan, yoki kelib oldinglarda turmagan, internetda chiqib olib, nimaga oshkor qila olasizlar? Nimaga riyo qilasizlar? Unda qilsanglar bo'lmaydimi? Deydiganlar ham bo'laveradi. Ey, sen bir ishni qila olmayapsan. Qilganlarga ko'ra olmayapsan. Sen hiç yo'q, shularni safida bo'lishni orzu qil. Sen ham himmat qil. Alloh taolo seniga muvaffaq qilsin. Sen yig'la holingga. Shunday ulug' ishni orqasidan turib olib, mingir singir qilib o'tirishga. Asosan shunaqa hasadgo'y, o'zi bir ish qila olmaydigan odamlar ham jamiyatda bo'ladi. Ularga e'tibor bermaymiz. Ishimizda davom etamiz. Ularni hayotdagi ya'ni mavqifi, pozitsiyasi ma'lum. Bizni ham o'z o'rnimiz, mavqifimiz ma'lum. Alloh taolo kuch-quvvat bersin, o'zi rozi bo'ladigan ishlarga muvaffaq qilsin. Xo'p. Zakot İslam rukunlarining biri, moliyaviy farz. Zakot mablag'larini umumiy manfaatlarga sarflab bo'lmaydi. Umumiy manfaat. Masalan, bitta katta yerni sotib olib, umumiy xayriyaga, masalan, uy qurib yoki katta bir qo'yni soyib, sigirni soyib, osh qilib odamlarga yedirib olishlik umumiy manfaatlarga sarflab bo'lmaydi. Yo'l qurilishi, masjid qurilishi bularga sarflab bo'lmaydi. Zakotni farzlaridan bittasi tamlik. Tamlik degani bir kishiga mulk qilib berish. Mulkni ta'rifi bor. Mulk nima? Masalan, bu mening mulkim, masalan bir narsa mening mulkim bu. Bu mulk meniki bo'lgandan keyin bu mulkni xohlasam sotaman, ixtiyormandi. Xohlasam hadiya qilaman, xohlasam ihson qarz boshqasiga berib olaman. Mana shu tasarruf huquqi menda bo'lgani uchun bu mulk meniki bo'ladi. Tamlik haqqi menda bo'ladi. Endi zakotda mana shu huquqni berayotgan odamga sobit qilib berish kerak. Zakot berayotgan odam, mana sizga mablag'ni beryapman. Bunda yuqorida sanagan mulk rukunlarini hammasi sobit bo'lish kerak. Olasiz xohlaganingizni ishlatish deyish kerak. Shuning uchun bir odamda haqqingiz bor. U sizdan qarz. Uni oldiga kelib, haligi qarz bor edi-yu, ha, o'sha qarz zakotga rachot desa bo'lmaydi. Nima uchun desa, haligi tamlik yo'q bo'ldi. Siz zakotingizni o'zingiz xohlagan yo'lga uni yo'naltiryapsiz. Joiz emas bu. Siz nima qilasiz? Zakotni qo'liga berasiz. Keyin bir majlisni o'zgartirgandan keyin unga qarab qarzingiz bor, ber deyishingiz kerak. Zakotga aralashtirmaslik kerak. U yo'q, hozir meni imkoniyatim yo'q desa haqqi bo'lish kerak. Bu pulni men balonjaga ishlataman deyishga haqqi bo'lish kerak. Mana shu qoidasi. Shu qoidani o'zingizga zavobit qilib olasiz, ya'ni umumiy protokol qilib olasiz. Zakot pullari sizga ishonib, shuncha xayriyaga omonatdor odamlar bular deb yuzlanayotgan odamlarga zakotni alohida hisobini yuritasiz. Uni yig'ib, masalan, yetim oilalarda uy qilib beryapsiz, joy qilib beryapsiz, oziq-ovqat beryapsiz, bu alohida xayriyadan. Endi bir oilaga o'g'li o'qimoqchi yoki pul kerak bo'lyapti oilasini o'ziga ham. Sizga zakot deb tarqatib bersangiz bo'ladi. Zakotga muhtoj oilalarga qo'liga mulk qilib tarqatib berish to'g'ri bo'ladi. Masalan, uch xonadon kirib yurish mashinasiga misol muhtojligi bor. Xonadonlar ko'p. Muzlatkichga, misol uchun duxovkaga yoki tikuv mashinasiga muhtojligi bor. O'shilarga zakotligini aytib, o'sha narsalarni olib bersak bo'ladimi? Bo'ladi. Ixtiyorda bizga bersa, misol zakot bermoqchi odam zakotda mulk qilib, mulklarni ham bersa bo'ladi, faqat pulni emas. Pulni o'zini bersin degan gap yo'q. O'sha kir mashinami, tikuv mashinasimi, xaladinnikmi misol uchun olib, zakot pulliga olib, zakot u.
zakotga. Zakotga muhtoj xonadonda shu narsasi yo'q, mana sizga zakotni bersangiz bo'ladi. Kartaga tashab bersa-chi? Faqirni kartasiga shu pulni tashab bersa. Misol. Ya, o'sha mulk qilib bersa bo'ldi, ha? Mulk qilib bersa bo'ldi. Bo'ldi. İhsan qiladiganlar bor, doim ya'ni o'ziga odat qilib olgan, kimdir har haftami, har oydan 100 ming, 100 ming berib turadi. Shular ham yetimni kafillikka olganga kiradimi? Albatta, o'sha o'ziga vazifa qilib olgan, kunlik, oylik, yillik tijoratidan bir qismini shunaqa narsalarga ajratib qo'ygan, masalan, kartangizga pul tashlab oladi. Ba'zilar masalan 7777 qilib tashlaydi yoki 7 million 700 ming 7 tashlaydi. Bu hobbisi. Bular o'sha o'zi bitta yetimni biz hisoblab chiqdik. Bitta yetimni bir kunlik kafilligi 9600 so'mga to'g'ri kelar ekan. Bizning hisobimizda Toshkent hisobida shunga chiqardik. 23 ming xolos. Bir kunligi. Yo, umuman bir kunlik o'sha unga ehtiyoji 9600 ga to'g'ri kelar ekan. 9600 bir kunga hisoblab 10 kunga masalan 96000, ha? Bir oyga shuni 3 ga ko'paytirib shu pulni tashlasangiz sizning kartangizga bir yetimni bir oylik kafallagini olgan bo'ladi. Chunki o'sha pulni o'shanga sarflayapsiz. O'sha yo'nalishga. Ehson qilayotganlaricha anaqaga shubhaga ham tushib qoladi-da. Endi haligi o'zim kafillikka olmadim-da, haligi bu bolani ko'rmadim, boshqa bilmayman deyapti. Lekin doimiy ehson qilib turibdi. Har doim o'ziga odat qilib olgan, qanchadir bir miqdorda ehson qiladi. Shu odamlar ham mana shu biz yetimni kafillikka olganga kiradi. Keyin har ishni mutaxassisga topshir degan narsa ham bor-da. Hozir sizlar bu ishni mutaxassis bo'lib qoldinglar. Biz ham o'zimizni boshimizdan o'tganda ko'rdik. Bizga ham keldi odamlar keladi. Kafillikka yetim beringlar menga, 2ta, 3ta, 1ta qiladi. Unga bersangiz, u o'sha masalani yaxshi olib ketar. Lekin bir hafta xabar olmasangiz, 2 hafta xabar olmasangiz, ular sizga chiqib kela olmaydi, algi yetim zoyi bo'lib qoladi. O'shaning uchun eng ma'quli mutaxassisni qo'liga topshirish. Siz o'zingiz mayli falon-falon yetimlarga men qarayman desa ham, baribir nazoratini siz qilyapsiz. O'sha nazorat pul bilan bo'lsa, pulni bersin. Uyqu qilib beraman desa, sizlar nazoratingizda bo'lsin. Biz ham shunaqa dedik. Siz ko'rishingiz mumkin, lekin nazoratini biz qilamiz. Chunki tashab ketib yorsangiz, nima qilamiz ertaga? Siz topolmay qolishingiz mumkin. Shunaqa muammo bo'lishi mumkin dedik. Endi sizlarda ham bo'lsa kerak, hozir bu yoqda Xonoboddagi o'sha nima edi oti? Ezgulik stab degan guruh 10ta 10ta 5ta 5ta qilib bitta odamni vali qilib qo'yishdi. Bitta odam doim o'shalar bilan shug'ullanadi. O'zlarini qo'l ostidagiga qaraydi. Avtobusda 3ta 10ta avtobus keldi. 10ta avtobusda yetimlar, 100 qancha ham yetimni olib kelishdi. Bittasini 5ta bolasi, endi o'zini bolasidagi olib yuribdi-da. U bolalar faqat o'sha odamni o'zini aytganini qilyapti. Dadasiga o'xshab qolgan. Xullasda bittasi 10ta, bittasi 7ta alohida-alohida olib kirishyapti. O'sha orqali muomala qilinyapti. Har doim u borib holidan xabar olgani uchun taniydi. Boshqa paytda telefon qiladi shunga. Yaxshi uslub ekan shu. Balki sizlarda ham bordir. Ma'naviy ham qaraydi. Ya'ni bola o'shani o'zining otasidek qaraydi. Bizda bir kishiga 30ta, 40ta atrofida nom berilgan. Misol bu hafta 30ta, 40talar xabar olsa, keyingi hafta ana shunaqa. Bizda ozgina ko'proq. Ko'paygan. Mashallah. Bizda ham xuddi shunday juma kunida xabar olgani borsa, hatto maktabiga bormasdan keyingi darsga boraman deydi yoki maktabidan ittiroq keladi. Bir xil vaqtda chiqib aylangan uchun 5 minut 10 minut farqida boradi hali xonadonga. Chunki bir xilda-da, tajriba bir xilda aylanadi. Ajib trolleybus bir xil. Bolalar xuddi shunday hali dadasini kutib olgandek kutib oladi. Uning ichidagi ozgina shirinliklarimiz bor, pichoqliklarimiz bor. Shu narsaga endi ishqibozda ular tufayli xursand bo'lib kutishib oladi. Biz ham juma kunga qiluvdik, juma kunida bir ikkita anaqalar bo'lib qoldi. Jumaga qadalib qolyapti. Keyin ko'pincha maktabda bo'lib qolyapti bolalar. O'shanga yakshanbaga ko'chirib oldik biz. Shanba kuni tayyorgarlik qilamiz, yakshanba kuni qilamiz. Yakshanba odamlar ham bo'sh bo'ladi ko'pchilik. Shafyorlar guruhimiz bor. Ular masalan bemalol bo'ladi. Yakshanba keladi, bemalol hamma yo'q dam olish, bolalar ham uyda bo'ladi. O'shunaqa qilib qo'ydik endi. Endi hammani o'zini
siyaseti karaydı, içki siyasetiyle geldin de. Cuma günü yine hırsançılık. İki de hırsançılığın camını yaptılar iken, uyuyam yakışı. Şey yordum ben kendim, sağ olacağım. Yakışı da, Allah'a emniyet. Cüde köy, kiyen, İstanbul yaptı, cüde yaptı. Peki bunun başta verdiği, sar, galatır o, gol yaptı, öyle der ki. Şu kop gidi yaptı, bir olmaya gol yaptı. Biz kanatlar. Uşanı hımçiske kıldırıp bir dükkan kıp uyuş gerek. Dükkan. Koklagen. Anaka kısın. Second hand değil mi? Second. Uşuna kanarsa kılınsa koklagen alıp. Mesela pulga alaman digerleri var. Pulunu alıp durup hayriyege kuş varasız. Koklagen tekin yap götürüp işletsin. Şu yetim yesirine. Şu sal muammara gözü. Ben hala mesela trikotaj bilan shug'ullanadigan, kiyim-kechak bilan shug'ullanadiganlarga biroz murojaat qildim. Hozir ham o'rni kelganda aytib ketay. O'zi kiyim-kechak bilan shug'ullanganlar oraylarda ko'p bo'lsa kerak. Eng katta muammo astatika o'sha, qolib ketgan qoldiq. Hamma foyda qoldiqda yotadi. Chunki ko'p odam modasi qolgan zoti kiymaydi uni. Lekin sifatli bo'ladi, yaxshi. Ko'proq kiygandan ko'ra o'shnaqa odamlarni jalb qilish kerak. Bizga bir odam keldi. Trikotaj bo'yicha juda katta imkoniyatim bor dedi. Ko'pchilik bilan tanishman. O'zbekistonda 10 ta bo'lsa 10 talikka kiraman dedi. O'sha kishiga aytdik biz. Shunaqa qiling. Mehr Toshkent, Mehr 20-20 guruhimizga alohida do'konlarni qilinglar. Astatkani beringlar bizga. O'tga biz odam qo'yaylik. Yangi mol-da u, yangi u. Sotsin uni. Sotib pulini yetimlarga, xayriyaga yo'naltiramiz. Bu bitta katta anaqa ham aylanma harakat ham bo'ladi. Sotmasdan kelib bir kishi kelib muhtoj olmoqchiman shunisi bersin. Shunaqa qilish kerak. Endi hozirgi kunda ilgari edi haligi kiyintirish, bosh oyoq sarpa qilish juda katta narsa hisoblanardi. Hozir u katta narsa bo'lmay qoldi. Shu bolaning kinosida yirtiq yomoni kiyintirib qo'ysa juda xursand bo'ladi-yu, bitta uy olib bergandek xursand bo'ladi. Çünkü kiyim keçe şunaqa bo'lgan. İqtisodiy struktura ancha cho'kib qolgan davrlar. Hozir unaqa emas. Shunga aytish kerak odamlarga, kiymagan, mayli modasi o'lgan bo'lsa ham, kiyilmagan yangisini berilsin. Bizda ham shu muammo bo'ldi. Qolib ketyapti-da. Beradigan odam yo'q, kiyadigan odam yo'q. Uni uyini band qilmay, bizni skalatda band qilyapti-da. Shunaqa bo'lyapti. Shunaqa. Yangisini berishga o'rgatish kerak. To'g'ri. Zakot masalasida. Xo'p, masalan 10 million so'm zakotga ajratsak, shuni 10 kishiga bo'lib bergan ma'qulmi yoki bitta odamni hojatdan chiqargan ma'qulmi? Vaziyatga qarab bo'ladi u. Masalan, deylik, zakotni miqdoridan olgan odam bir nimalik bo'lib qolishligi afzal. Hammaga maydalab bo'lib bersangiz, hech kim hech narsa qila olmaydigan bo'lsa, u ham to'g'ri emas. Ba'zi bizni mazhabda o'zi zakot nisobida zakot berish makruh deydi. Bu ham vaziyatga qarabdi. Imom ayinlarning nazdida boshqacharoq. Bir odamga o'sha bir ehtiyojini bitirib oladigan darajada zakot berish o'zi afzal hisoblanadi. Jumhur shunaqa deydi. Bir odamga bir ishini bitirib oladigan darajada zakot bermasang bera olmasang berma deydi. Boshqa mazhablar. Bizda mazhabda endi nisobga yetmaydigan darajada bo'lsin deydi-yu, lekin holatga qarab bo'ladi. Bir o'quvchi bor, talaba, juda ham iqtidorli, lekin kontraktini to'lash kerak. Kontraktda 2 ta 3 ta nisobga teng. Unga qissa bo'ladimi? Bo'la oladi. Bir ishi bitibdi-da uni. Vaziyatga qaraladi, siyosiy vaziyatiga qaraladi odamni, ijtimoiy holatiga. Boshqa insonlar bilan, ya'ni asha atrofdagi insonlar bilan obsujdeniya deydi-yu. Shunda rangi bir muhokama qilib, shu sifatda siz
sizden şundan bir talafat görüp hamiyet digen sıfatla gerçekleştirdik, yok ki bir sıfat, yok ki bir tortuşu, şuan bir zilat diye kiraldı mı, yok ki ularda dinlemeye kural iş gereği yani ki. Yaman sıfat olsa hem közü mümkete oradığı anda olsa, hani ki Avrupa'nın singarı, bro ile bro ile iş olmayıdı. Ne var buladı bunu kimliğe, ne yakışı olmalı, hiç kim bilmiyor kaladı. Şimdi bir sen kengin olur, cevap bu desteğiniz olur. Hop. Falgi Yusuf Aleyhisselam yok aldı ki in tapıldı da buldu. Kengirak bir saatçe bir yarım saatki yakın etrafı da gıybet hakkında sohbet kıyandım. Gıybet de caiz orulları. Bazen vacip orulları var. Gıybet uzun haram. Aslında gıybet haram. Kur'an-ı Kerim Allah Teala ve la yagtab ba'dukum ba'da diyen. Bazıngiz bazıngizini gıybet kımasın. اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ اَيَّأْكُلَ لَحْمَ اَخِيهِ مَيْتَمْ فَكَرِهْتُمُوْ وَاتَّقُ اللّٰهِ deyken. Bir braderiniz ne? Yani ölümtik göçtünü yiyişlik ne? Yakışık olasız mı? Yaman, yaman eken mi? Allah'dan korkun deyin. Haramlığı doğrusu da yapı yok. Peygamber aleyhisselam gıybetini haram dediler. Bir adam Peygamber aleyhisselamı aldıdan çıkıp getirdi. Ayşe anamız bu yüpeseken mi degende gebirdiler. Degende tüfle degeller. Tüflegende kan tüfle geller. Ne kadar braderinin gıybeti degeller. Çünkü yok şeyden rivayetle var. Gıybetinin haramlığı muttefakın aleyh. Lekin altı cihat var. Altı cihatte gıybetke icazat verilir. Birincisi bir adamını tanıtmak için. Uşa sıfatını aitmeseyiz adamlar tanımaydı. Mesela közü kör adam var. Bir ama adam falanca deseyiz, adamı tanımadı. Ama var ki deseyiz, tanıdı. O ondan hapayan bu meydi, var sıfatında. Tanıtış için mazaksız, istihzasız, kemsitişlersiz, onu özüdeki var sıfatla adamlarla zaruret yüzünden tanıştırsa, caiz. Mesela ayağı aksak adam. Caiz. Bunu yok şeyken caiz. Bir adam kazıya barıp, başka bir adamdan şikayet kılıyıp. Nerge adam yok. Şikayet kılıyetken de gıybet kılışken mecbur, zaruret yüzesinden. Ne böyledi? Caiz böyledi. Yine bittesi, cemiyette içi de buzgunçılık kılıp yürgen adamlar var. Fıskı, fasadı açık aydın. Yani ilmi asasda onu kılıyetken işinin akıbeti de cemiyette zarar var, cinayetler var. Onu agahlantırış vacib oladı. Gıybet kılası uzu yok. Lekin agahlantırasız. Mesela deyilik yaşlarını başına eğlantırıp Müslümanlara karşı kural bulan cenk kılıçlikke büyüriyetken kaidler var. Oturup olgen havariçler. Mesela Abdullah Züfer yokşa geldiler. Abdullah Züfer'den adamlarını agahlantırmasanız, atını eğitip bana şu adam şuna kılı yaptı demeseniz adamlar bilmeydi. Nima qilish kerak? Ulardan ogohlantirish vojib bo'ladi. Chunki ilmiy asosda agar gap to'g'ri bo'lganda edi, allaqachon ulamolarga yuzma-yuz chiqardi. Ulamolarga chiqolmaydi-yu, bizga o'xshagan talabaga chiqmayapti-yu. Biz talabamiz, bizga chiqib turib aytayotgan gapini haqligini isbotlasa, uni aytamiz, yo'q bu ahli bid'at emas deymiz. Hozirgi kunda number 1 ahli bid'at shular. U Mahmudlar, endi u Mahmud ismiga ham noloyiq odamlar. Bo'lmaydi. Bular odamlarni, yana bularni harakatlari 3 kundan biri bittasi meni postimga, ya'ni anaqa qo'yaveradi. Link qo'yaveradi. Kirsangiz Hizb tahriri qattadir nimadir miting qilgani. Ya'ni kirsangiz qattadir nimadir Hizb haqida gap. Unga yozdim. Menga qara dedi. Haligi svetoforni tagida ro'mol o'rab olib tilamchilik qiladigan lulular bor. Ularga ro'moli kerak yo'q. Tilamchilik uchun kerak bo'ladi. Bu yerda ro'mol o'ramaydi. Tilamchilik qilib o'tiradigan lulular bor. O'shanga o'xshaysan dedim. Qachon qarasa meni postimga kirib olib, o'zing narsangni qo'yaverasan. Desam, sen dinga qarshi chiqyapsan deydi. U o'zini qilayotgan ishini din deb o'ylar ekan, bizni ishlarimizni hammasi unga ya'ni harom hisoblanar ekan. Mana aytdim, agar seni ishing din bo'lsa, sahifangda qilaver. Halk ergashadi shundoqam. Nimaga aynan meni sahifamga kirib qo'yibsan? Ochib ko'rib, o'qib eshitganim ham yo'q. Hech kim eshitmaydi ham. Nima kerak bor senga?
o'sha ahli bid'atlardan ogohlantirish vojib bo'ladi. Hamma ya'ni bundan ko'zi ochiq bo'lsa saqlanadi. Yana bittasi ahli fisqdan ogohlantirish. Fosiq odam. O'sha fosiqdan odamlar saqlanishi uchun uni ogohlantiriladi. Ochiq oydin gunohini ochiq oydin aytiladi. Bekitgan gunohini Alloh o'rtasi bilan o'zini o'rtasiga qoldiriladi. Haqqiga duo qilinadi. Shaxsiy gunohini. Yana bittasi bir odam haqida sizdan guvohlik so'ralyapti. Guvohlikning sababi nikoh aloqasi yoki tijoriy oldi berdi. Shunga o'xshagan insoniy aloqalarga tegishli masala. U haqida aniq ma'lumotingiz bor. Nikohga so'rab kelayotgan kuyov, misol uchun, yo ahli bid'atdan, yoki fosiqlardan, yoki shunaqa, yolg'ondan kelib kelinni oilasini boshini aylantiryapti. Siz taniysiz uni. Sizdan so'rasa, albatta uni siz nima qilishingiz kerak, aytishingiz kerak. Chunki ko'rib turib jarga itarib olish to'g'ri emas. Shunga o'xshagan guvohliklarda ham bo'ladi. Lekin men uni sifatini aytyapman deb oldindan gapirib olib, keyin xohlagancha g'ibat qilish joiz emas. G'ibat odamga yoqadi-da nasa. G'ibat boshlansa mavzu qiziydi. O'shanda taqvo egalari g'ibatni to'xtatish kerak. O'lgan odamnichi yo'q. O'lgan odam ham shu masalalarda. Masalan, uni o'lgan odamning fosiqligi Alloh bilan banda o'rtasidagi qolgan narsalarni zikr qilinmaydi. Uzkuru mahasina mautakum deganlar va kuffu an masawihim. O'lganlarni yaxshiliklarini eslanglar, yomonliklaridan tilni tiyinglar deganlar. Endi foydasi yo'qdi, nima aytganingiz bilan, undan saqlanib bo'lingan. U ketdi. U zarar bera olmaydi hech kimga. Mana shunaqa joiz taraflari bor. Bular daqiq o'rganilishi kerak. Ehtimol bilan falonchi bid'atchi ekan gapiraman deya olmaslik kerak. Haqorat qilishyapti, so'kishyapti. Keyin nimaga so'kiyapsan desa, ahli bid'atni g'ibat qilsa bo'ladi deyapti. Bu g'ibat emas, u so'kiyapsan sen. Qanaqa qilib so'kishlikni g'ibat deb nomini olyapsan? O'shaning uchun bunaqa narsalardan ogoh bo'lish kerak. Yana men bir shu mavzularni ichida yura-yura bir narsani isbotini ko'rdim. Masalan, ahli bid'atga nisbatan yoki o'sha islom ummatini ichiga, millatni ichiga xiyonat tabiatini suqmoqchi bo'lgan odamlarga nisbatan raddiya bersangiz, ular keyin chiqyapti-da, chiqib siz bergan raddiyaga javob beryapti. Javoblarni sal ozgina chuqurroq kirib tahlil qilsangiz, mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Berayotgan raddiyalar asli o'ziga raddiya. Lekin shunaqa guruhlar bor, uni nima javobidan qat'i nazar. Sizga qarshi nimandir gapirsa bo'ldi, ana tupikka tiqib qo'ydi. Ana ko'rdingmi seni mot qilib qo'ydi deydi. Bitta misol aytaman. O'sha Mahmud Abdulmo'min degan bola bilan bahsimizda Dorul Islom Dorul Kufr masalasi ko'tarildi. Dorul Islom Dorul Kufr masalasida u arabiy matn o'qidi. Arabiy matnni ham oyog'ini osmondan qilib tashladi. Keyin ma'no aytib aytdiki, "Men Hanafi mazhabidaman. Mana shunga ko'ra O'zbekiston Dorul Kufr" dedi. Uni tarafdorlari ana seni to'piga tiqib qo'ydi deb yurishdi. Hatto bizning ichimizda bizga o'zini do'st ko'rsatib yurgan bir ikkita o'sha shilpildoqchilar ham o'sha taraf bo'lib oldi. Seni mot qildi-yu undomundo deb. Asli u keltirgan dalil, men keltirgan dalil edi. O'zbekiston Dorul Islom nima asosida? Abu Hanifaning gaplari asosida. Abu Hanifa aytadilar, Dorul Islom aslan 3ta narsa joriy bo'lgandagina Dorul Kufrga aylanadi deganlar. Shuni o'qidi u. Birinchisi, aholisini ichida musulmon odam iymoni bilan salomat qolmaslik kerak. Birorta mu'min iymonliman desa hujumga uchrash kerak. Birinchi sharti. Zimmi musulmonlar bergan omonlikdan mahrum bo'lish kerak. Birinchi sharti. Ikkinchi sharti. Shirk zohir bo'lish kerak. Shirk degani islomdan boshqa qonunlar butun boshli musulmonlarni tazyiq qilish kerak, ustidan g'olib bo'lib turish kerak. Uchinchisi, musulmon yerlari, chegaralari kofir chegaralariga qo'shib olish kerak. Qo'shilib ketish kerak. O'zbekiston degan gap narsa qolmaslik kerak. Bu Kofiriston bo'lish kerak, misol uchun.
kofirlarning yeri bu. Bu yer Xitoyning yeri bu. Bu yer Moskvaning yeri desa, uchta shart mujassam topilsa dorul kufrga aylanadi. Shuni Mahmud o'qiyapti. Tasavvur qiling, menga javob beryapti. Shuni javob deb ko'tarib yurishdi. Men ularga tushuntirdim, "Ey, shu matnni o'zini o'qi. Hozir O'zbekistonda men musulmonman" deb yurishlik haqqi bor. 95% odam bor. 30 milliondan oshiq odam bor. Hammamiz musulmonman deya olamiz. Nafaqat musulmonman deya olamiz. 5 vaqt namozimizni jamoat bilan o'qiy olamiz. Ramazonda roza tuta olamiz. Zakot haqida suhbat bo'lyapti. Zakotni berib oldi-berdi qila olamiz. Haj u olam shumul davlat o'zi tashkil qilyapti. Azonlar chaqirilyapti. Tug'ilgan chaqaloqlarga aqiqa, o'lgan odamlarga janoza, uylanadiganlarga nikoh, shariatning fardiy ahkomlarining barchasi 80-90% amaldami? Birinchi shart bilan O'zbekiston Dorul Islomligi isbot bo'ldi. Rad senga raddiya berdi-yu degan gapni o'zi bilan ergashib yuradiganlar bo'lar ekan. Xuddi shu gapni hozir ani Bobo Murod Abdulla degani qilyapti. Menga raddiya beryapti o'zicha. Qarasangiz, raddiya emas, o'zini to'piga tiqyapti. Bittasini e'lon qilishdi men jonli efirda aytganimni. Sizlar deydi, Qur'onni monopoliya qilib olgansizlar. Qur'onni xohlagan odam ma'nosini aytish kerak. Bitta sizlar aytishinglar to'g'ri emas. Rustamjon domlani ataylab tanlagan. Nimaga? Xalq yaxshi ko'radi uni. Bitta gapi uchun shuncha odam o'rnidan turib, xizmatga tayyor bo'lib turibdi. U ularga yoqmaydi. Ularga yoqmaydi. Imomga quloq soladigan millat isyonga qo'l urmaydi. Ularga isyonchilar kerak, xavorijlar kerak. Talotim qiladigan, mamlakatni rasvo qiladigan, Suriya ahvoliga soladigan, Iroq qiladigan xalq kerak. Shuning uchun birinchi katta-katta xalq yaxshi ko'rgan imomlarimizga hujum qilyapti. Nimaga shu yerdan ya'ni manevr boshlayapti? Qur'onga xohlagan odam ma'no aytish kerak deb. Ozgina o'tgandan keyin nima deyapti? Jurnalistga baho berishga filologning haqqi yo'q. Jurnalistga faqat va faqat jurnalist baho beradi deyapti. Ya? Ajoyib ekansizlar. O'zingizga kelgan paytida qoida bor ekan ularda. Jurnalistga jurnalist anaqa aytish kerak. Bu asli to'g'ri qoida. Buni biz aytib kelyotgandik. Qorini tanqid qilish uchun qori bo'lishingiz kerak. Tajvidni bilmasdan turib, buni ovozi o'xshamadi. Menga Muhabbat Shamayevga o'xshab o'qib berish kerak desa, gapini olamizmi uni? Olmaymizki, sen qorimasdan sen gapirma deymiz. Buni biz aytayotgandik. Bizga tanqid bilan boshlandi. Butun boshli raddiyasi shuni ustiga qurilgan edi. Nima bo'ldi? Ko'pik ustiga qurilgan bo'ldi. Mana bitta gapida o'zini o'zi inkor qilib turibdi. Alloh taolo shunaqa qilib qo'yadi ularni. Qoqiltirib qo'yadi. Shuning uchun ahli ilmlar to'g'risida shunga o'xshagan xuruchlarga ko'rinishdan aldanmaslik kerak. Bir ikkita odamlarga aytdim men. Sizlarni shunaqa eshitib, ana senga raddiya berdi-yu, ana seni to'piga tiqib qo'ydi-yu degan da'voni o'zi bilan quruq qolib ketgansizlar. Sizlar o'sha ichidagi suhbatni yaxshilab eshitinglar. O'zini o'zi inkor qilib yuribdi u. Aqlinglar bilan yaxshilab qaranglar. Men aytdimki, Usmon Haqnazar nomi bilan chiqqan maqolalar o'ta yuksak saviyadagi maqolalar. Uni Bobo Murodga o'xshagan saviyasiz odam yozishi mumkin emas dedim. Keyin chiqib olib menga raddiya berib nima dedi? Usmon Haqnazarni sitatalarini palonchilar ishlatyapti. Shu saviyasiz bo'lishi mumkinmi deyapti. Men uni saviyali deb turibman. Men seni saviyasiz deyapman. Ko'ryapsizmi? Yaxshilab e'tibor bermasangiz, faqat so'z o'yini xolos. Buni orqasida Bobo Murodning orqasida nechta odam o'tiribdi? LGBTchilar o'tiribdi. Shu O'zbekistonga shunaqalarni kiritaylik deganlar. Ularning maqsadi shu. Javob berdimi? Berdi. Nima uchun men jonliga chiq deyapman? Jonlida bilinadi kimligi. Orqasidagi odamlar yo'qoladi-da. Subtitrlar yo'qoladi. Subkilorlar yo'qoladi. Jonliga chiqqanda puchakmi u sarakmi chiqadi. Shu uchun har xil
ahli bid'at fosiqlarni fitnasiga aldanmaslik kerak. Manyovr bu, aldash uchun qilishadi, shunaqa ishlarni qilishadi, javob berdi uchun qilishadi. O'zi piar qilishdi. Aniq piar. Nima uchun bizni zikr qilyapti? Menga yana bitta gapi. Abror Muxtor Aliyni dedi, arzimaydi bu dedi. Ha? Arzimaydi dedi. Allachilar deb katta-katta odamlarni gapirib, nimaga qo'shmading Abrorni dedi. Nimaga qo'shmading deganlar LGBT o'zi. O'zi ularni. Ha, u arzimaydi dedi. Lekin arzimagan odamga hozir maxsus son qilib 2-3 ta raddiya berdi. Arzimasdim-ku. Nima men bilan avora bo'lyapsan? Chunki arzirkanmizki, avora bo'lyapti bechora. Xo'p. Domla bir tasavvuf haqida savollar bo'ladi. Mana Yunus Emir oldi haqida to'g'ri ta'kid berdingiz kino. Mana Ahmad Yassaviy tarifati yo'lida kino ishlangan ekan, oxirga tushdi. Bu hali o'rniga tushib samoda nima qilishi shu javob mavzu bo'ladi. Aylanib hani Emron'da oxirida şeriyat Allah bo'lgan muhabbat to'g'ri haqida turib osmonga qarab shuning aslida kelib chiqqan Ahmad Yassaviydan kelib kelgan bu narsa. Xo'p, tasavvufni islomning 3dan 1 ekanligida shubha yo'q. Tasavvufni haq ekanligi to'g'risida dastlabki avlod, ya'ni payg'ambar alayhisolatu vasallamdan to o'rta asrlargacha kelguncha hech kim inkor qilmagan. Hattoki oxirgi zamon, mana shu Ibn Taymiya rahimahulloh davrlarida ham hattoki tasavvuf islomning 3dan 1 ekanligida ittifoq bo'lgan. Ba'zi rivoyatlarda hatto Ibn Taymiyani o'zini ham Qodiriy tariqatini murid murshidlaridan bo'lgan deyishadi. Zikri bo'lgan, har doim virdi bo'lgan odam. Keyinchalik o'sha Usmoniy xilofatiga qarshi siyosiy bir davlat qurilar ekan, Angliyaning yordami bilan, Lawrence'ning harakati bilan, o'sha Gertrude Bellarning harakati bilan Muhammad ibn Abdul Vahobning ideologiyasi asosiga qurilgan davlat tasavvufga o'zini muxolif deb qo'ydi, o'rtaga qo'ydi. Maturidiylikni ham shu ma'noda adashgan dedi. Va hatto 100 yil mobaynida, 70-80 yil mobaynida Hanafi mazhabini adashgan mazhab deyishlikka ham rosa urinishdi. Lekin ulamolar fiqhiy usul bilan ularni belini sindirdi. Maturidiylikka ham xotashashib boshlashatdi, hozir ko'zini o'yib oldik bir ikkitasini. Hozir ko'r bo'lib yuribdi ular bahona qilishib. Endi tasavvuf haqida gap shu. Endi o'zini tasavvufga nisbat berib, tasavvuf tariqatidan noto'g'ri yo'lga og'ib ketganlar ham yo'q emas. Xuddi shu qoida aqidaga ham tegishli. O'ziga aqida ilmini nisbat berib, xavorij bo'lib ketganlar bo'lganidek, o'ziga fiqhni nisbat berib, mutlaqo mutasohil bo'lib ketib, halolni halol, halolni harom qilib tashlaydigan xilay shar'iy deb turli xil algi halala ishlarni qilib yurganlar bo'lganidek, o'zini tasavvufga nisbat berib, tasavvuf tariqatining qonun qoidasidan chiqib ketganlar ham bo'lgan. Ularni ko'rsatib, tasavvufda shu mana shu tasavvuf deyishlik to'g'ri emas. Xuddi xavorijni ko'rsatib, mana aqidaning ahvoli deyish to'g'ri bo'lmaganidek. Endi tasavvufda samo bormi? Sima, samo, ya'ni o'yinga tushish, zikr qilgan paytida qimillash, bunga o'xshagan narsalar bormi desa, haqoiqut tasavvuf degan kitob bor. Shu haqoiqut tasavvufda buni dalillarni keltirgan. Qabul, masalan, ba'zi zaif, kuchsiz dalillarni qabul qilmaslikka haqqimiz bor deydi ulamolar. Lekin buni qilayotgan odamlar vojib demaydi, hamma qilsin demaydi. Mana shu dalilda Rasulullohning gaplarini hidi bormi? Zaif bo'lsa ham Rasulullohga nisbat ehtimoli bormi? Demak, buni qilaman desa, unga qarshi chiqmasin deydi. Bitta misol, bitta emas, bir ikkita misol keltiraman. Misol uchun Qur'on yodlayotganda, mana Anjonni ko'pchilik biladi. Qur'on yodlayotganda bola qanaqa qilib yodlaydi? Ba'zilari mana qanaqa qilib yodlaydi, to'g'rimi? Bu ham o'sha samoni bir ko'rinishi. Agar Qur'on yodlagan biladi-da, qimillamasdan Qur'on o'qing, bir bet o'qimasdan uxlaysiz. Uxlab qolasiz. Yo bundoq qimillatadi, yoki mana qasiga qimillab o'qiydi. Bu ham bir ko'rinishi, misol uchun.
Endi jihatda. Jihatda o'shunaqa otni o'ynatish, dumbara chalish, o'shaning sadolari ostida gumbur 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 qilib jangga kirib ketish. Bu ham o'sha tasavvufni asliyati bu. Tasavvuf faqat masjidda, xonaqohda, zikr halqasida emas-da. Islom tarixiga qarasangiz, deyarli barcha fathlarda tasavvuf muntasiblari bo'lgan. Salohiddin Ayyubiyni askarlari 100% mutasavvuflar bo'lgan. Tasavvuf sufiylar bo'lgan. Konstantiniyani fath qilgan Muhammad Fatih, Sultan Muhammad Fatih 2-ni o'zi mutasavvuf bo'lgan, sufi bo'lgan o'zi. Oqshamsiddin o'zini piri bo'lgan, Oqshamsiddin. Naqshband tariqatida bo'lgan bular. Maturidiy aqidasida bo'lgan. Tasavvuf qachon 100 yil bo'lib bo'lmadi-da? Endi chiqqan 3-4 ta odam o'sha davlatni sun'iy shaklda qurilgan davlatni qo'llab-quvvatlash uchun tasavvufga tosh otishyapti. Samo o'sha holatdagi, masalan, siz ko'rgandagi qo'lni mundoq qiladi tepasiga birinchisini, ikkinchisini mundoq qiladi pastga. Ya mundoq qiladi. Bu ramziy belgi deydi. Ya'ni Allohdan olamiz, rizqni Alloh beradi. Biz vositachimiz xolos, pastga beramiz deydi. Shunaqa qilib aylanadi. Masalan, siz biz qamasak ham, lekin uni asli o'sha haqqoiqi tasavvufda bor, samo bor. Hazrati Umar radhiyallohu anhu ni shunaqa ohangga solib ba'zi baytlarni aytganlarini rivoyatini keltirgan o'sha kitobda. Shularni dalil sifatida olinadi. Lekin haligi shatohat bo'lib ketish, xotin ayol halaj qo'shilib ketish, dombira musiqa asboblarini chalib masjidni konsert zaliga aylantirib yuborish, bular endi to'g'ri emas. Ko'proq chechenlarning zikrini ham so'rashadi. Chechenlardagi vaziyatni hazrat aytib bergandilar. O'sha arab o'lkalaridan, musulmon Suriya o'lkalaridan, Misrdan katta-katta ulamolar mavlid sharofati bilan kelganda chechenning katta-katta shayxlari oldin chiqib ulamolarga qarab bir iltimos qilar ekan. Sizlar bizni ma'zur tutasizlar. Bizni urfimizda shunaqa zikr bor. O'sha zikrni qilib olamiz hozir. Yoqmasa ham ko'zingizni yumib turasizlar deb zikr qilishar ekan. Keyin tarixini aytib berishgan ekan. Chechen xalqi juda qoni qaynagan, dinni da'vat qilgani kim borsa kallasini olib tashlayvergan ekan. Ya'ni tezda unga shunaqa qilgan. Keyin bir odam shularga borib dinni da'vat qilaman deganda, seni ham o'ldirishadi, shuncha odamni o'ldirdi degan. Yo, u keyin bir yo'lini topgan ekan. O'sha odam chechenlarga dinni da'vatini qilgan paytida aynan tasavvuf ahli bo'lgan bu. Zikrni o'rgatgan ularga. Zikrni, virdni, mana shunaqangi jangavor, ularni raqs emasda, jangavor harakat u. E'tibor bering, faqat orqasiga haligi rok muzikani qo'yib qo'yish kalaka qilishyapti-da. Ko'rsangiz jangavor odamlar, cholla ham sakrab uchib yuribdi-da. O'shani birinchi o'rgatgan, dinni birinchi o'rgatgan odam o'rgatgan buni. Tashomaymiz biz. Sizlar uni bid'at desanglar deyveringlar-u, lekin bizda bu odat bor derkan. Ulamolardan qanchalari, hazrat o'zlari ham shularni ichida yurdilar-da, lekin bu narsani yo'qotinglar demadilar. Nimaga? Boshqa jihatdan butun boshli millatga xizmat qilish ehtimoli katta bularni. Mana sizga bitta faraz. Bu musulmon odam biroz fikri kengroq bo'lish kerak-da. Shariatni bir odamdan 100% talab qilayotgan odam o'zidan surishtirsangiz 90% amal qilmayotgan bo'ladi. O'zida yo'q. Boshqadan talab qilish oson-da. Hozir biz maydonga chiqib qolganmiz, har kuni bizga undoq qilsangiz bo'lmaydimi? Bundoq qilsangiz bo'lmaydimi deydi. Ha, siz aytganini qilaversam, sizni oldingizda o'tirardim hozir men. Siz aytganini qilmaganim uchun botda o'tiribman hozir. Men o'zimni ja faxrlanadi demayapman. Farqimiz bor demoqchiman. O'shaning uchun taklif oson. Bir odamga 100% bir narsani talab qilgandan ko'ra o'zim amal qilishim kerak. Masalan, bir odam kuchli bor, quvvati bor, puli bor, hamma narsasi bor, masjid qurmoqchiman deyapti. Faqat deyapti, chunki mihrobga deyapti, 3 kilo tilloni yopishtiraman deyapti. 3 kilo tilloni. Masjidni qurib beraman, masjidni masalan 15 ming kishi o'qiydigan masjid qilib beraman. 3 kilo tilloni yopishtiraman. Tilloni mihrobga yopishtirsa bo'ladimi? Makruh. Lekin 15 minglik masjidni qursa nima bo'ladi?
katta cemaat faydalanadı. O adamdan ya anşını yapıştırmıyorsan desiniz, kurmaydı mescitte. Ne kılış gerek? Uçan arsasından köz yumup duruş gerek. Akar bütün başlı milletini faydalandırıyorsunuz akar. Hop, kiyinçelik başka narsa bular. Lekin o adam ki hop duruş gerek. Razı baktı mı öyle? Yapıştırsan yapıştır. Lekin mescitte kur. Ben bir de misal geldiriyorum. Bunun okşayan narsalar köp de adamlar içi de yaşayıp biz. Karga çıkıp alıp hemen onge yürü, çapke yürü değiştik asana. Adamların içi de yürüp, şu adamlardan kelgan azarlarını tahammül kılıp, yani fikir bilen, mülahaza bilen, vaziyetke doğru baha verip yaşayış, Müslüman adamdan talep kılınadigen narsa. O şey, ümmet galaba kılınadı. Tasavvuf ahılları, cüde ıhlaslı adamlar. O şey zikir kıladigallarını bir koruyayım da, ekseriyeti miskin boladı, ekseriyeti ıhlaslı adam boladı. Onu ıhlasıdan köp faydası var milletke. Etlerden keç keçe mescidinde kurmakçımız lay karın deseyiz, layı içinden çıkmaydı şu anlamda. Ha şimdi bitti, turup sama zikir kılarken koy onu, özü bulan Allah ortasındaki iş. Senge din şudup da öyle targıp kumaya yaptı seni. Burnunu sokmaya yaptı, koy. Bu tamamı da al. Bir adam Arak içkenidir. Arak, sahabe, davrı. Arak içkenini üçlü var işte. Ab gelip Peygamber aleyhissalatu vesselam'ını aldılar ki tepkiler, turtkiler ab gelişti. Şimdi Peygamberimiz hoy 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 dediler. Bunu urmalarin. Arak içkeniden başka tamamı ötmelerin. Bu Allah ve Resulü'nü yakışık orada dediler. Arak içkenini adamlar cirkinip turdu. Ondan köz yümlerin dediler. Cezasını arak içken miktarı da asın. Ondan artık var mıların dediler. Allah ve Resulü'nü yakışık orada dediler. Resulullah'ın sünnetleri. Vahşi, vahşi. Adam öldürgen, adli adam memez. Hamza'nı öldürgen. Şehit kıyen. Hamza, Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın en yakşı kurgen emekleri. He? Şunu Uhud cengide, arkadan paylaşıp girip, neyse bile şehit kıldı. Bak. Özbekistan'da yaptığı durumumuzu kimlerle şu tasavvufte böyle ihlas kadar mümkün olmuyor. Hadi. Okanlar İbrahim Neşan ve Ahmet Bey. Bunlar bunu yaratı başkanına koyan. Bizdeki en canlı Afrika hardanlarına köpçülüğü itiraf etmişlerdir. Hayır. İçken bu söz Abdurrahman. Afrika hardanlar. İçken bu. Demek o şey ki Mekke Fatih bugün de vahşi koçup gitken. Keçirilmesem gereği de öyle. Singlisi keçirilgen, singlisi. Singlisi barıp barıp, vahşinin arkasından yeti barıp, kayak kabarsa o İslam bukit yaptı da, yer torayıp koyan vahşiyi. Kayak kabarış bilmeyi koyan da, singlisi gelip, kayıt, özür sonra keçirildi. Mi niye degen, ha beni keçirdi degen. Kayıt gelip, Peygamber aleyhisselam'a ben vahşiyim ben degen. Hoş degenlerdi, ben tavba kıldım, iman keldim degen. Bob diye gözümü korunma degenler. Resulullah bir adamını, en yaman amelini köz yumup, yakşı tamamıyla imkan verip, bu şey yaman ameli için közümünü korunma degenler. Vahşi ayetledi, hemme Resulullah'ını kursa aldılar ki yügürerdi. Ben kaçı yügürerdim deyin. Közümünü korunmasını için. Lekin kalbi gidip çüşüp kaldı bunu, şu kıyan işimi yuvamen dedi. Ve niyetine erişken, Musaylamet'in kezzapı şu öldürgen. Öldürüp ayetken ki, İslam geçe en yakşı adamını katıl kıyandım. İslam'dan keyin en yomon odamni qatl qildim. İnşallah umid qilaman. Bu bir-biriga anaqa bo'ladi degan ma'noda. Demak, ba'zi narsalar yoqmasa-da, u narsalardan insonni yaxshi jihatini olib ko'z yumish kerak. Endi tasavvuf ustozlari. Ba'zilar yana o'sha aytadiki, tasavvufga kirmagan odam hammasi undamda uyamga, uyam to'g'ri emas. Tasavvuf ta'lim jihatidan ustozga muhtoj. Ha. Akidada, Kur'an'da, hadiste, fikhte, ustozga muhtoj bo'lganimizdek, tasavvufta ham ustozga muhtojmiz. Har bir davrni, zamonni, makonni o'zini ahillari bo'ladi. O'sha ahillari mana Andijonda Abdug'ahor domla, misol uchun, Namanganda Hodi Umarxon domla borlar. Alloh umrlarini uzoq qilsin. Ozgina muddat oldin Olibxon domla bordilar. Tasavvuf bo'yicha yetuk murshid edi u kishi. O'tib ketdilar. Har joyda bor buni o'zini anaqasi. Bu nima uchun kerak bo'ladi? Borasiz, duolarni olasiz. Xizmatlari bo'lsa, xizmat qilayin deysiz.
vazifa olasiz. Menga bir vazifa bering, menga bir nasihat bering. Shu ham bir tasavvuf, shu ham bir ta'lim. To bir murshidi komil topguncha o'zingizni yurtingizda, joyingizdagi murshidga muntasib bo'lsangiz bo'la oladi. Biz mana ro'yxatga olyapmiz-ku, bitta bolalarni. Shularda misol bitta oilada 3ta farzand bor. 2ta farzandi 12 yosh, 10 yosh. Bitta farzandi 16 yosh, misol qiz bola. Biz ro'yxatga olayotganda 3ta yetim bolacha deb olamizmi yoki 2ta yetim bolacha? 2ta yetim deb olasiz. Balog'atga yetgan. Shu ro'yxatdan o'zini hisoblamaymizmi ular? Chunki balog'atga yetgan u yetim emas-da. Hozirgi kunda o'g'il bolalarga 13-14 yosh olyapmiz. Qizlarga shu 11-12 yoshga davr. Ha, yaxshi. O'zi umuman 15 yoshdan olavergan yaxshi. O'g'il qiz. O'g'il qiz. Chunki 15 yoshdan u yog'ida ixtilof yo'q-da. Chunki bu xayriya ish-ku, xayriya. Xayriyada shariatda yaxshiliklarni yug'ta far degan ko'p shartlarni qo'ymaydi, kechiradi. Bo'pti, masalan, zakotda 9300 berishim kerak ekan desa, xayriya qilib 10000 berib yubor deydi. Berib yubor deydi. O'shanga o'xshagan. 12 yosh, 13 yosh qilmaydi, 15 yosh qilib qo'ying. 15 yoshdan pastda yetim hisobida bo'la oladi. Fiqhda masalasi bor-da, 15 yosh eng oxirgi balog'at yoshi. Ilon qilayotganda ham 15 yosh tepasidagi qizlarga aytingiz, nima? Lekin domla zevalarimizda bor ekan xonadondagi yetimlarni xonalarini ishga jalb qilishlik yoki ishga jalb qilmaslik haqida qaysi yo'lni tutganimiz afzalroq, qaysi yo'l shariatimizga ham har taraflarga bizga to'g'ri keladi. Ya'ni o'zingizga bizga yo'llanma bersangiz. O'sha yetimlarni onalarimiz. Endi ko'proq o'sha o'zidan tashabbus chiqib, meni qo'limda hunar bor. Yoki balon ish qo'limdan keladi. Deb o'zidan tashabbus chiqsa, uni ish bilan ta'minlash afzal. Hunarligi kam bo'lyapti. Juda kam. Endi ularga masalan qo'limdan bir ish keladi, balon narsa qila olaman desa, o'sha ma'quldi. Endi bir oilaga qanaqadir majburiyat yuklab qo'ysangiz, qilayotgan xayriyangizga qanaqadir minnatga o'xshab qoladi. O'zidan tashabbus bo'lsa, yaxshi. O'zidan tashabbus. Unga taklif qilsa bo'ladi, masalan, manaqa ish bor, agar ishlasangiz, majburiy emas. Ishlasangiz, manaqa ish bor, sizni yana ham anaqangizga, ro'zg'oringizga foyda bo'ladi desa, bo'ladi. Subhanak Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa akhiru da'wana alhamdulillah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه فروردگارا بو برادرلارمزنا خيريالارنا حركتلارنا قليتكن إشلارنا قلبلاردگي سميمي نيتلارنا وزين بركاتلي قيين وزين راضي بولادگان عمللاردا موفق قيين قلبلارنا ألفت قيين أرالارگا هر خل اختلاف فتنلار سالبگين بولارنا خداي تعالى دوستلكلارنا أبدي قيين جنتا هم برگا bir majlisda payg'ambar alayhissalotu vasallamga mutaqobil bo'lib o'tirishimizni nasib qiling. Amin. Va sallallohu ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi. Bir rahmatki. Allohga katta rahmat. Rahmat, salomat bo'linglar.